Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bizning yangi mehmonchalarimizni qarang. Ertalab ochib chiqishni boshlashgan edi. Shu bilan esimdan chiqib ketib qolibdi qarash. Nima bo'ldi ekan, bir xabar olayotgan deb hozir esimga tushib kelgandim. O'sha tashqariga chiqib yotishdi, buni qarang. Va ajoyib botchalarni. Mana bu bizning g'ozchalarimiz. 5 tagina. Lekin tuxumlar 6 ta edi. Hozir uyasiga qaraymiz qani. Ona endi o'tganmiz hali uyadan chiqqani yo'q. Endi tagida 6-jo'jichamiz. Oxirigacha ochib olay deb chiqmagan shekilli. Bu yerda 7-chimiz ham bor ekan. Buni po'stlari qurib, yopishib qolishni boshlabdi shekilli. Buni qo'l bilan ozgina yordam berib o'ramiz ochib chiqishiga. Mana bizning yangi mehmonchamiz. Chiq. Ana. Voy, chaqaloqchamiz boshini ham ko'tara olmaydi. Mana kesdagi yangi mehmonchamiz. Bu endi o'tganmiz 2-partiyani ochib chiqdi. Avvalan bir partiya g'oz jo'jalarini ochib bergan edi, g'oz tuxumlarini ochib bergan edi. Endi 2-partiyaga ham g'oz tuxumlarini ochib berdi. Onasi tagida quritib olsin, keyin birozdan keyin olamiz. Kattakonlarimizni esa ularni olib qo'yamiz, uni bo'lmasa pisha yeb ketadi bu yerdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.